Nima qilsan, ey, hammasini mashinada tutib turib, tog'a ketishimiz kerak. Hop, tog'a chiqaman dedim, chiqmayman demadim. Qatta bir kichkina olib o'zim bilan. Yuray. O'yna bilan. O'ynamayman. Ya, o'yna. O'rta bitta kichkina amallarga shahardan bo'lsa ham, mana shuni o'ynab beraman san bilan, birga bir ertalab kechib. Sen bitta urib ko'rgan? Voy, o'yna sindir deyman? Aytdim men senga, o'ynamayman. Bitta kichkina top berlaring menga. Vaqti zo'r kino bo'ldi. Qatta zo'r kino bo'ladi, mana shu ham dam olishmi? Bo'ptimi PlayStation o'yni? Nima o'ynaysan? PES. PESmi? Kichkina topinglar zo'r o'yin bo'ladi, mana senga aytaman. Katta qiz kino o'yini ko'r. Voh, asl taruzi? Taruz. Sushnakka zo'r ketardan bo'lganda. Sen şunu demedin? Anaqa suv olib ketishdi, suv olib kelaman. Ha, suv, buyoqqa suv bor, suv bor, ha. Suv bormi? Masalan, shashlikka. Kir ichkariga. Ya, ya, bu unaqa emas. Na, qizlarni ham, ichkilikni ham. Mana kichiklari ham chaypir ichmasa kasallar, sallar bilan mashg'ul. Qancha faqat qizlar ichkilik. Mana bunaqa emas. Ha, emas farqi yo'q menga. Ey, brat, menga qarang, bitta kichkina bor edi. Bu ko'rib olishga sherik kerakli. Menda o'sha. Mashinadan chiqsang qaytib kirmaysan. Dachagami? Kruvga. Aha. Qatta ko'ramiz, brat. Brat, menimcha kruvdan chopilib ketdingiz. Hammasi cho'rt bola ketdi, brat.